O'zbekiston o'z atamasi jadidlardan keyin paydo bo'ldimi? Yo, ilgari ham qayd etib qaysidir manbalarda uchraydi. O'zbekiston atamasi bo'lgan bitta joylarda bo'lgan, masalan, janubda bo'lgan, turda ishlatgan, birinchi kartalarda bo'lgan, to'g'rimi? 18-yil O'zbekiston, O'zbekiya degan tushunchalar bo'lgan, lekin baribir O'zbekiston bu jadidlarni anaqasi. Mahsulot. Mahsulot. Buni Adib Xalid etadi, bu mahsulot 100%.